Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tavobat xulosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitobini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. Bugun 27 noyabr 2020 yil juma. O'tgan darsni baliq bilan yakunlagandik. Bugungi darsni sano bilan boshlaymiz. Senna deb rus tilida aytiladi. Sanna arabiyda senna Yani sana ıssık ve kuruk mizaclı hem de birinci dereceye kiredi. Sana kub miktarda Mekke'de usadı. Allah Ta'ala uş bu şehrini barakatlasın. Şunun için şifakarlar, tabipler adette Mekke sanasını afzal kuruşadı. Zira o uzunin navlari içinde en yakşısıdır. İbn Mace aytadılar, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aittiler ki sana ve sanut iki narsa sizler için var ki sana ve sanut ular barcha kasalliklarini davolashda eng yaxshi narsalardir. Qo'l keladigan mana shu vositalardir. Yani o'limdan boshqa. Endi bu yerda o'sma kasalligidan boshqa deyilgan. O'sma rak Endi bilamizki o'limga sabab bo'ladi. Shuning uchun shu ma'noda o'lim demoqdamiz. Xuddi shunga o'xshagan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bir boshqa hadisni bilamiz. Qora sidan haqida aytganlar, ya'ni o'smadan boshqa barcha kasallikka u davodir, unda shifo bordir degan. Ya'ni bu yerda biz bilamiz hadisni som deb kelgan, ya'ni u yerda ulamolar o'lim deyishgan. O'limdan boshqa barcha dardga davodir deb qora sidanaga aytilgan deyishadi va bu yerda sanoga ham xuddi shu ta'rif berilgan ekan. Va bu boshqa ko'plab dori vositalariga ham tegishli deyilgan. Ya'ni bittagina qora sidana yoki sanoga emas, balki boshqa dorilar haqida ham shunday desa bo'ladi. Endi ko'plab kasalliklarga davo bo'lgani uchun uni shunday deb nomlanmoqda. Aslida unaqangi bir panatseya yo'q. Barcha dardlarni bitta shu bir mahsulot to'liq davolab yuborsa, balki ko'proq kasalliklarga shifo bo'lgani uchun mana shunday ta'rif berilgan deyman, deb shunday bir izoh keltirsak, sanoning ajoyib bir xususiyatlaridan biri shuki, u yurakni quvvatlaydi, baquvvat qiladi, harakatni faollashtiradi, lekin mutadil holda. Uning mana shu ajoyib xususiyatlari tufayli tabiblar uni barakatlangan giyoh yoki dori vositasi deb nom berishgan. U turli xil surgi vositalari, damlamalar, huqna, tablar, kukunlar va boshqa demak dorivor vositalarini tarkibiga kirgan. U odatda safroni ham, savdoni ham, hatto balg'amni ham yurishini demak ta'minlaydi. Shuning yurishga majbur qiladiki, ular tanadagi barcha suyuqliklarni ta'sir o'tkazib, ularni tananing turli uzoq bir chet sohalariga ham yetib borishini ta'minlaydi. Mana shu xususiyatidan ham uni turli holatlarda qo'llaniladi. Homiladorni mana tug'ruq jarayonida, hattoki aqliy zaiflikda, idiotizm deyilgan aqldan demak orqada qolishlarda turli mana shunday holatlarda ham qo'llanadi. Ibn Sino uni yurak dori vositalari qatoriga kiritganlar. Hadislar ichida shunday bir hadis bor. Unga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni so'radilar. Yana bir yerda Oyisha radhiyallohu anhu, Oyisha onamizdan so'radilar. O'zingni ichagingni doim harakatda saqlash uchun oshqozonidan xiltlarni yaxshi yurishi uchun nimani qo'llaysan deb so'raganlarida Oyisha onamiz g'o'moyni deb javob bergan ekanlar. Bir yerda rus tilida molochay deb keltirilgan, uni o'zbek tiliga mana shuni g'o'moy deb tarjimasini topuvdik. Rus arabiyda shubrum deyilar ekan. Mana shu g'o'moyni aytganlarida Rasululloh alayhissalom aytdilarki, unda kasallik bordir.
u olov kabi issiq-ku, ya'ni issiqdir deganlar. Uni o'rniga sanani qo'llagan deganlar. Yana shunday hadis bor. Unga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'limga qarshi agar biror bir dori vositasi bo'lganda u sano bo'lgan bo'lardi. U insonni xursand qiluvchi, yumshatuvchidir deganlar. Endi buning yana ham aniqroq dalili sifatida, tasdig'i sifatida Ali radhiyallohu anhuning gaplarini keltirishimiz mumkin. Zero ular mana shunaqa bir ilmiy masalalarda bir ilmiy ma'lumotlarning manbasi hisoblanganlar. Ular shuni ta'kidlab aytadilarki, g'umoy, mana shu molochay degan narsa, g'umoy shunday dori vositasiki, uning xususiyati teskari ma'lum bir faollikka qarshi, qachonki u shunday dori vositalar bo'ladiki, tanada suyuqliklarning ketishini kuchaytiruvchi hisoblanadi. Shunga demak, shu jihatidan o'sha faollikka teskaridir deydi. Shuning uchun hozirgi paytda shifokor tabiblar buni, ya'ni o'sha og'umoyni ishlatmay qo'yishgan. Chunki u juda kuchli suyuqliklarni kechishini haddan ziyod kuchaytirib yuboradi. Demak, bu yerda mana shu xususiyati jihatdan sano undan afzal hisoblanar ekan. Sanutga kelsak, deyilgan sanut so'zi bu asalga ham aytilgan. Ba'zilar esa uni Makkadagi turli yog'larning aralashmasi deyishgan. Ba'zilar u bir urug'ki juda qora sedanaga o'xshab ketadi deyishgan. Yoki bir ziravorga o'xshab ketadi deyishgan. Xuddi shunday fikrda Ibn al-Arabiy ham bo'lgan deydilar. Aytishadiki, muhim narsa shuki, u kerman zirasidir deyishadi. Kermanski tmin yoki sedana desak bo'ladi. Shunaqa deganlar ham bor. Yana buni ba'zilar aytishgan. Yana shuningdek aytishadiki, bu arpabodiyon deyishadi. Boshqalar yana ta'kidlashadiki, unga o'xshash bir narsa deyishgan. Bundan tashqari yana aytishadiki, ba'zilar bu so'z odatda xurmoni anglatadi. Shu bilan birga yana ta'kidlashadiki, bu asaldir. Qachonki u asal ma'lum bir yog' saqlaydigan terili xaltalarda saqlanadi deyishadi. Al-Muvaffaq Abdullatif bu fikr bilan qo'shiladilar va shunday fikrdaki, uni tayyorlashda bir aralashma, yog' va asaldan bo'lgan aralashmaki, unga maydalangan sano qo'shiladi. Va u shunaqa bir aralashma mo'tadil, tanadagi suyuqliklarning mo'tadil ketishini, shamollashlarni haydalishini, ketishini va o'ziga namlik va yog'ni tortadi dedilar. Demak, bu yerda mana shu sanut degan narsa, boshida mana aytuvdik, ikkita narsa borki deb Rasululloh alayhi vasallam sano va sanut dedilar. Mana shu sanut nima ekanligiga turli fikrlar borligi keltirilibdi va oxirida Al-Muvaffaq Abdullatif shu fikrda ekanki deb muallif ham ko'proq shunga yon bosmoqdaki, bu shu yog' va asal aralashmasiki, unga yana sano qo'shiladi va mo'tadil suyuqliklarni, xiltlarni yurishini ta'minlaydi, shamollashlarni ketkazadi, o'ziga ho'llik va yog'ni tortadi deymoqdalar. Anasdan quyidagi hadis keltiriladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, uchta narsa borki, barcha kasalliklarga o'smadan boshqa shifodir. Yana bu yerda o'sha rak, ya'ni o'sma kasalligi, o'limga olib boruvchi kasalliklardan boshqa barcha kasalliklarga shifodir deydi va unda sano va sanut ular deb keltiradi. Insonlar, odamlar aytishdiki, biz bilamiz sanoni, lekin sanut nima deb so'rashdi. U zot javob berdilarki, inshaalloh u haqida bilib olasizlar dedilar.
ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem koşdular ki, koşunca dediler ki, üçüncü narsani unutman dediler. Demek bana acayip hadis Anas radıyallahu anhu'dan keltirilirken Resulullah aleyhisselam şu üçte narsani aytibdilar. Bittasi sano, ikincisi sanut. Lekin sanutni nima ekanligiga keyinchalik bilib olasizlar deganlar va uchinchisini unutganliklarini aytganlar. Balki uchinchisi o'sha keyinchalik o'zlari keyingi hadislarda aytgan, balki keyinroq aytgandir. Qora sedan haqida bo'lishi mumkin, vallohu alam. Chunki xuddi shu ma'nodagi gapni qora sedanaga nisbatan aytuvdilar boshqa hadisda dedik. Sanoning damlamasini yana ham samaraliroq qo'llash uni kukun holatidan ko'ra yaxshiroqdir deyilmoqda. Buning kukun holatdagi sano odatda 1 dan 3 gacha 3 drahmgacha tashkil etadi. Ya'ni hajmi. Damlamasi esa shu sanoni o'zini kukunsiz bo'lgani esa 7 dan 10 gacha drahmga teng demoqdalar. Endi drahm bu shunday bir o'lchov birligiki, uni odatda qadimiy Yunon tangasiga teng keltirilishgan va u 3,5 gramga teng bo'lgan. Demak, taxminan 3,5 gramdan to 10 gramgacha desak, kukunini odatda hajmini damlamasi esa o'sha sanoni kukun emas holatidan u bir demak 35-40 gramgacha bo'lgan ekan. Demak, shuni kukundan ko'ra sanoni o'zi afzal deyilmoqda. Yana ham yaxshi bo'ladiki, agar siz unga binafsha gulni va quruq qizil mayizni damlamaga qo'shsangiz deb keltiribdilar. Yakunida muallif sano haqida mana shu ma'lumotlarni beribdilar. Demak, sano haqiqatan hozirda ham qo'llaniladi. Hattoki dorixonalarda undan tayyorlangan tab dorilar, turli dorilar mavjud. Ichni mana yurgizishda foydalanadi deymiz. Ko'pincha asosan turli nomdagi farm kompaniyalarining dori vositalari ham chiqqan. Odatda, demak, sano tanani samarali ravishda ozish va ortiqcha suyuqlikni, zararli tuzlardan, bo'g'imlardagi tuzlardan xalos bo'lishiga yordam beradi. Endi yana izoh keltiramizki, bu tanani tiriklik va ohang holatiga keltirish, uni shu tiqilmalardan xalos bo'lishiga, bavosildan qutulishda foydali, immunitetni samarali ravishda oshirishda, tanani shamollash, turli virusli kasalliklarda, mana koronavirusga qarshi 19 tavsiyada ham bu vaqtda sanoni haqida keltirdik ma'lumot. Shu jumladan mana ichak va bakterial infeksiyalardan himoya qiladi. Bronxit, ya'ni nafas yo'llari, tomoq, yuqori nafas yo'llarini, demak, yallig'lanishida davolashda juda foydali, samarali. Ovqat hazm qilishni ham yaxshilaydi. Jigar, o't, pufagi kasalliklarda yordam beradi. Buyraklardagi toshlarni, o't pufagidagi toshlarni og'riqsiz olinishiga demak yordam beradi. Endi buni albatta kerakli miqdorda, kerakli o'rinda qo'llash lozimdir. Yurak qon tomir tizimini faolligini yaxshilaydi. Mana shunday bir ajoyib sano haqida suhbat oldik, suhbat qildik. Keyingi mahsulotga o'tamiz. Keyingi mahsulot bu saviq, rus tilida muka deyilibdi. Ko'proq bu talqonga to'g'ri keladi. O'zbekchaga un desak ham bo'ladi. Talqon yoki qovurmoch desak, rus tilida muka deydi. Agar talakno deb aytsak, uni o'sha talqonga to'g'ri kelganini bilamiz. Bu yerda endi muka deb un deb keltirilyapti. U keng qo'llaniladi. Odatda arpadan olinadi deyilmoqda. Uning mizoji ancha sovuqroq bug'doyga qaraganda. U yel gazlar hosil bo'lishiga olib keladi. Biroz bujmay turuvchi vositadir. Uni
asalga qo'shib iste'mol qilinsa juda yaxshi bir taomga aylanadi. Ayniqsa isitmasi bor kishilarga. Demak, mana shu talqon ham asalga qo'shib bir oziqa sifatida iste'mol qilsa bo'ladi. U oshqozonni mustahkamlaydi, chanqoqni qondiradi, hatto g'am g'ussalarni ketkizadi. Shuningdek, u bir qancha maz ko'rinishdagi dori vositalarining tarkibiga kiradi. Demak, o'sha paytlarda mazlarni ishlatishda mana shunday talqondan foydalanishgan bo'lsa ajab emas. Talqonni demak, mana aytdik, arpadan bo'lishi mumkin, boshqa mahsulotlardan ham bo'lishi mumkin. Hozirda mana shu turli xil don mahsulotlaridan olinadi. Talqonni odatda mana shu nonni quritib maydalab og'zinga talqon sovoldingmi degan bizda gap bo'ladi. Juda demak foydali mahsulotlardan. Ko'pincha shaharda biz buni unutib qo'yamiz. Yoshligimizda buni ko'p iste'mol qilardik talqonni. Mana shunday xususiyatlari bor ekan. Keyingi mahsulot bu siwak, zubochistka degan tish tozalagich. Bu haqda biz arok haqida aloe diri va aloe degan, ya'ni misvok haqida suhbatlashganimizda batafsil aytdik. O'sha qismga murojaat qilasizlar. Muallif ham shunga ishora berganlar. Keyingi mahsulot bu shin harfidan boshlanmoqda. Bu dimyanka rus tilida, shohtaraj arabiyda yoki shohtara deb o'zbek tilida aytiladi. Shohtarada issiqlik va quruqlik mavjud. Uning demak o'ziga xos xususiyati shundaki, u qonni tozalaydi va tanadagi o'sha shamollash suyuqliklarini kechishini ta'minlaydi. O'shanga majbur qiladi organizmni. Shu bilan birga u turli xil qotirga o'xshagan, qichimaga o'xshagan narsalarga ham foydalidir. Raziz aytadilar, shohtara irituvchi vositadir. U tanadagi o'sha shamollash xiltlarini kechishiga yordam beradi. U shuningdek turli xil qattiqlashgan, demak, qadoqlarga, qotirlarga, qichimalarga juda yaxshidir deydi. Ushbu yuqoridagi holatlardagi qo'llaniladigan miqdor dozirovka odatda 4 dan 7 drahmgacha deb keltiriladi. Biz mana yuqorida aytdik, drahm bu o'sha qadimki non tangasiga teng bo'lgan 3,5 gramga teng bo'lgan miqdor. Dirham ham bor. Dirham degan tushuncha bu odatda kumush tangaga aytiladi. Uning vazni 3,8 gramga teng. 3 gramdan sal ko'proq, 3 gram desa ham bo'ladi. Yana dinor ham bor, bilamiz. Tillo tanga, uning vazni 4,4 gramga teng. Yana bu o'sha paytdagi o'lchov birliklari. Muallif aytadi, men ushbu shohtarani surgi dorili va dori vositalarining ichida eng samaralisi deb bilaman. Biroq unga ozgina zaytun yog'i va shakar qo'shish lozim deb bilaman dedilar. Mana shunaqa qo'shimcha, demak, ma'lumotni muallif qo'shyaptilar. Demak, yaxshi. Demak, mana shu biz bilamizki, ba'zi narsalarni bir salgina kuchini yoki sal kesish uchun, mutadillashish uchun unga qarama-qarshi bo'lgan yoki unga uni kuchaytirish uchun yana bir qo'shimchalar qo'shiladi. Bilamizki, zaytun, shakar bu issiqlik. Hozir aytdik, shohtarada ham issiqlik bor va quruqlik. Demak, uni demak, ozgina bor. Issiqligi juda kuchli emas. O'shani kuchaytirish uchun balki mana shu zaytun yog'i, shakar qo'shilayotgandir. Mana shunday ma'lumotlar bo'ldi shohtara haqida. Zamonaviy tibbiyot ham ushbu dimyankani qo'llab kelgan turli, demak, ko'proq ishlatilgan sohalari odatda tabobat, xalq tabobatida damlamalar tarkibida qo'llanilib kelingan. Uni tarkibida alkaloidlar bor,
buçmaydıruvchi, smola, vitamin C, vitamin K, fumar va kislota, fumar demak kislotasi mavjud. Uning demak xususiyatlari odatda ichak peristaltikasi harakatini yaxshilaydi, peshob haydaydi, umumiy quvvatni kuchaytiradi, terlatadi. Mana shu jihatlari demak tabobatda qo'llaniladi. Og'riq qoldiruvchi dori vositasi ham ekan. Uni turli xil mana ipoxondriya, isteriya, ya'ni ruhiy kasalliklarda turli ko'ziga ko'rinadigan, xayoliga keladigan holatlarda, ruhiy buzilishlarda qo'llanilar ekan. Turli dori giyohlar bilan qo'shimcha sifatida ularga qo'shilar ekan. Yuqori nafas a'zolari kasalliklarida, hattoki yurak nuqsonli tug'ma nuqsonlarida, Bolgariyada xalq tabobatida uni sariqlikda, gepatitda ro'y beradigan sariqlikda undan chiqarilgan sharbatni turli teri toshmalarida, lishay, temiratkaga o'xshagan holatlarda qo'llanilar ekan. Mana shunday demak xususiyatlari keltirilgan. Keyingi mahsulot bu shabram, malochay. Ya'ni mana yuqorida oldingi hadisda aytuvdik, bu o'sha g'umoy. G'umoy issiq va quruq, 4 va 4-chi darajada mizoji. U balg'amning hamda safroning aylanishini, sirkulyatsiyasi, ya'ni unga nisbatan bo'ladigan yurishini demak kuchaytiradi. Zero u mana shu erituvchi dori vosita bo'lib, tez ta'sir ko'rsatadi. Uning miqdori salgina oshib ketsa, insonni o'limga ham olib keladi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni yuqorida aytib o'tgan hadisda, Oysha onamizga aytilgan hadisda uni issiq, olov kabi issiqdir deganlar. Shunga binoan uni qo'llagandan keyin, qo'llashdan oldin yangi sog'ilgan sutga demak ho'llab olish kerak ekan. Birozgina uni suvga namlab olish kerak. Shunda demak zarari kamroq bo'lar. Uning miqdori, ya'ni qo'llaniladigan dozirovkasi miqdori 1 qirotdan 4 dannikkacha deyilgan. Bular ham o'lchov birliklari. 1 qirot, qirot bu shunday o'lchov birligiki, qarama qarshilikka ega. Ya'ni biz bilamiz, mana qirot qirot savob haqida eshitganmiz. Misol uchun mayitni qabrda oborib ko'tarib borishda qirot qirot savobga ega bo'ladi, janozada qatnashganlar deyilgan. Tog'day degani, ya'ni katta bir hajmni bildirsa, ikkinchi ma'nosi bu qirotni juda kichkina hajmni bildiradi. Ya'ni bu yerda qirot o'lchov birligiki, unda hajm jihatdan 4dan 1 gramga teng deyilgan. 0,25. Dannik degan o'lchov esa bir dannik odatda yarim gramga teng. Demak, 4dan 1 gramdan to 2 gramgacha. Yarim gramdan 4tasi 2 gram bo'ladi. Mana shu miqdor unga yetarli miqdor, balki undan ham kamroq kerakdir deyilgan. Chunki u juda xavfli vositadir. Shuning uchun tabiblar uni qo'llashdan voz kechganlar deyilgan. Demak, shu ehtiyotkor bo'lgan bir vosita ekan. O'ta kuchli issiqlik. Buni ham demak qo'llashni o'zining o'rni, me'yori bo'lish kerak. Tabiblarimiz buni amaliyotda, keyingi tabiblar o'zlarining kitoblarida bu haqda ma'lumotlar qoldirgan bo'lishlari kerak. Albatta ularni topib qolsak ulashamiz inshaalloh. Keyingi mahsulotimiz shaham, okolopochечный жир, ya'ni buyrak atrofi yog'li chakkasi. Kimki mana shu buyrak atrofidagi yog'li chatkani iste'mol qilar ekan, undan iliqlik, issiqlik va ho'llikni oladi. Agar o'sha yog' qanchalik eski bo'lsa,
u shunchalik issiq bo'ladi. Unda issiqlik shuncha kuchli bo'ladi. Demak, erkak hayvonlarning yog'i issiqroqdir urg'ochinikiga nisbatan. Yahudiylar ushbu yog'ni iste'mol qilmaydi deb shu mahsulot haqida demak ma'lumotlarini tugatibdi muallif. Buni ham bir sababi bo'lsa kerak yahudiylar uni qo'llamasligini. Hozircha vaqtda ma'lumotimiz yo'q. Bilamizki insonda mana shu buyrak atrofida yog' kletchatka bo'ladi, ushlab turadi. Tibbiyotda ba'zida mana shu yog' kletchatkani kamayishi ozgan kishilarda buyrakni pastga tushishi kuzatiladi. Uning ham darajalari bor. Yog' kletchatka demak o'sha yog'ni balki ko'paytirish uchun ham balki iste'mol qilsa bo'lar. Surishda va boshqa demak qo'llaniladigan holatlari bo'lishi mumkin. Ma'lumotlar topsak ulashamiz inshaalloh. Keyingi mahsulot sha'ir, yechmin, arpa. Mana shu joyda to'xtaymiz inshaalloh. Keyingi darsda arpadan davom etamiz va shaljam, repa, shalg'om. Keyin sad harfi boshlanar ekan. Inshaalloh. Mana shu joyda yakunlaymiz. Alloh taolay ilmimizni ziyoda aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.